ربك يا رب العزة <سؤال> ما يسيفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله إلى الله o'qingan tilovat qilingan qur'on tiatiizdan karoia oasva avvalambor robbim o'zingning rizochiligi uchun payg'ambarimiz muhammad mustafo sallallohu alayhi alam hayatlariga hadya qildik xususan sizni iaumdora o'tib ketgan ashunday bir yaxshi niyatlar bilan yaxshi orzu umidlar bilan sizni bizlarni chaqirib ehson qilayotgan <imitation> xayr qilayotgan sadaqa qilayotgan sakson uchinchi yilda tug'ilgan bolalar mana shubir yaxshi niyatlar bilan yaxshi orzuizlar bilan mana shu otaxonlarimizni bovolarimizni ulug'larimizni duosini olayin deb mana shunday de bir xayrli savobli yaxshishlar tai a allohim bu mana bu sakson uchinchi yilda tug'ilgan bugungi ehsonga sababchi bo'lib bugungi ehson ao qilgan mana shu ukalarimizni qilayotgan ishlaridan oing rozi bo'lgin qilayotganbun ehsonlarni sadoqatlarni qilayotgan barcha hayr aqabul ilain allohim ularni umrlariga rizqlariga umrlariga ahli oilalariga ro'zg'olariga xonadonlariga uy joy manzil makanlarigz baraka bergin iloim avvalbor elimizni tinch yurtimizni obod xalqimizni farovon aylagin xudo xohlasaa allohning eng ulug' muborak baraka bu səlam əllah təalaya ibadət qoyan və itaət edən əhli xaloq qruplarından birinə gələn olsun. İlahın nuru ilə bu gün fəaliyyətlərimizi aramızda aşırıb başqa-başqa bölgələrdə bir xeyir və səhvatlarla işlərini üzəritgən mükəmməllərimizi hamı yollarını xoğub bumlariga täsərrüfatlara bərəkət bəlgə. Allahım əvvəllər hamımızın başlayıb ruhlu mübarək hərəkətə gəlməyimizdən baş cemaatımızın gətirdiyi bu açılış üçün dua edirəm. yanagn yanagi yil yanagiyil mana shu navro'z kunlarigacha hammalarimizni jisi jonlarini sog' salomat qilib mana shunday tinchlikda sog'likda salomatlikda osoyishtalikda farovonlikda hayot kechishikni nasib qilainrob l muhtaram azizlar muhtaram birodarlar mana hammamiz guvohi bo'lib turibmizki mana bu aksar ikinci yerdan qonaq balalar əzələdən şeydən şeydən sonra yaxçı işlər arasında baş verdi mana keçə biz özümüz bilə hələlik bizə gəldiyi. Axı onlar qonaqlarə gedib uşaqları çıxıb halmalarını götürüb bu gün nə bilər sürüşə keçə aldıqdan sonra başlanılan qaydaşlar. Hər biri hər kə qonaqların qonaqları kimi işə Yusuf taraf böyle bir kaba kandayan olursa, kandayan mutlaşansa, kandayan hangi bir kaba'ya karar <laughs> gelmek gerekir. <laughs> yani Allah'a kısım ki, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu sallam, Allah ke güzel. albatta shunday qalbi go'zal iymon iot o'g'irlarning qalbini olish uchun qalbini olib ularning duosini olishlik uchun qanchadan qancha xonadonlarga kelib borib ularning duosini olib ko'nglini ko'tarib shunday bir xayrli savobli ishlarni amalga oshiradi. albatta birodarlar biz mana shu bugungi tadbir bugungi yig'ilish faqat yeb ichib qorni bo'siemis ma'naviy ham bir oziq olishdik biz bu endi bu narsa bizlarda ko'p bo'lmagan bu birinchi marta bo'layotgan holat birinchi bo'layotgan holat uchun kimlargadir qandaydir bir noto'g'ri tushunish bo'lib qolishi mumkin endi birodarlar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar birinchi ehsonsadqa duo bo'lgan eng haqvor <laughs> bo'lgan eng savob ko'p bevadigan savobi eng ulug' bo'ladigan birinchi taqvodorlardan boshlaylik qarang birodarlar mana shu taqvodorlar kimlar taqvodorlar ollohdan qo'rqadiganlar ollohni esla biladiganlar ollohni mahbub bo'ib ollohni suyi Fakat çarpı Allah bulan bağlı bulan insanların tahvalarıdır. Hele ki birinci insanı manışın tahvalarından başlıyor. Bu tarafa geldiğinde koper buralar için fakirler için. İncilin o kadar buradalar, bana biz inşa oladığımız emsili, bana şu mahalle, rayster kampçı, bana şu halklarlardan böyle brakatları bu gerek. ki, bana için bana şu halklar No, <laughs> alloh ham rasululloh ham bu ilmini bohlaganlar demak ikkinchi demak sadaqa olishlikka roi bolganinson va ilmli kishilar ekan demak ilmni olgan kishilar ekan uchinchisi albatta yo'qsizlar kambag'allar bevabachilar ekan demak birodarlar demoqchimanki mana shu kabi insonlarning uyidan holidan xabar yani ularning o'sha ko'ngillarini ko'tarib o'sha xonadoniga bir ya'ni bir yaxshilik <muchak> qilishiularniinioslara mana shu v yana shut hunnat qilib ularni ham s olayide man shunday albatta alloh taolo Bir ya, Allah'ın bereketi. Ne işler ki, el Bu masjid olmalı. Masjid baş keyal, inşallah. Kafirlerin Müslümanları acılatın. Allah'ın desteği hayır Müslümanlara, fayr Müslümanlara, yakıştı Müslümanlara borç borç verip sunduğu bu kaderimizden Allah razı olsun. Bu gün